de sıkıda varı bozorga şunca yomon ko'raman. Mançisini ham yomon ko'rsanglar kerak. Jomiy bozor, Qo'ylu bozor, hatto Bektopli bozor bor. Men aytmoqchimanki, o'sha Bektopli, Qo'ylu, Jomiydagi akalarimizni mana shu Global Stroydan ham joy olishgan. Bitta arendasi o'sha bozorlardan arzon. Shuni hisobiga bittagi narxlar u yoqdagi narxga tafovuti unaqa katta emas. Bu yoqda arzon bo'lsa arzondir, undan qimmat emas. Bitta yaxshi tomoni bor. Bitta stanka mavjud. Kondisioner ichkari salqingina, kolani vijillatib, ichkarida mazza qilib, aravani itarib yuraverasiz. Menga shu joy yoqdi. Lokatsiyasi ham zo'r joyda joylashgan. Bu anu Lakakraska zavodini shuni ro'parasida, kraferisi ro'parasida desa ham bo'ladi. Kelinglar sizlarga sharoitlarni ichkaridan ko'rsataman. Qani ketdik. Halilar, okalar, Yevropa bo'layotibdi. 2 qavatdan iborat bo'lgan bino, mana mana bitta boyigini ekskalatordirdi, buni nimaligini bilmayman, lekin podvalga tushib ketadi, araba bilan bemalol chiqib tushsanglar bo'ladi. Bu hozir chiqish. Okalar, mana ko'rib turganingizda, oradagi rastsiyani ham juda ham katta, bemalol bozor qilsanglar bo'ladi. Salqingina uyutni joy, vobshe menga yoqdi. Bozor degan mana shunaqa bo'lsa-da ko'rib turganingizda santexnika qatori bo'ladi. Ya mana o'zimizani deb o'ri do'koni ham mana mana shu kevrasizlar o'zimizani mahsulot hammasi mana shu bizaniki mana shu hammasi. Kelsangiz skidka qilib beramiz, xohlagan narxingizda chiroyli narxlarda. Santexnika qatorini shundoq biqinida yonida mana keramika qatori ham bor ekan. Kafe, tosh, granit hammasi shu yerda. Truba, batareya, atapetilniy sistemalar ham elektr instrumentlarni do'konlari ham mana shu ekan akalar. Mana bu lustralarni qaranglar akalar. Vashe dahshat va. Mana bu laminatlarga e'tibor beringlar. Voy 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 voy. Voy, aboyga kirib ketdikmi? Eh, gektar bo'yotibdi bu yerda. Mini traktor ham kerakmi? Mana do'konda bor. Eshiklar olmoqchi bo'lsanglar ham ishinglar bitar ekan shu yerda o'zida qaranglar. Foto aboylar ham bor ekan qaranglar. Sizlarni istalgan devoringizga moslab chizdirib aboy qilib yashar ekan zakaz asosida. Qani oyna etgan, bu dunyoda kim chiroyli? Men eng chiroyli emasman. Seriozniy sizlarda bor, ayniqsa Facebook degilar. Seriozniy bo'lasiz sizlarda bor. Makar shu podvalga bitta tushinglar, stankani bitta ko'raylik ko'zimiz bilan. Shunda kiraverishinglarda, chap qo'lda podvalga tushib ketamiz. Podvalni ham ko'ringlar, stankasi qanaqa ekan-a? Kela salqinda kelib bozor qilib ishlarni bitirib ketsanglar bo'ladi. Voyaga yetganimda qurilish sezoni boshlandi. Hammani shu yerga taklif qilamiz. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz.